Oliy Majlis Qonunchilik palatasi majlislar zali UZLiD fraksiyasining navbatdagi yig'ilishi uchun tayyor. Ayni paytda fraksiya a'zolari o'z joylarini egallashmoqda. Bir necha daqiqalardan so'ng esa yig'ilish va kun tartibiga qo'yilgan qonun loyihalarining qizg'in muhokamasi boshlanadi. Dastlab deputatlar O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga kredit majburiyatlarini bajarish tartibini takomillashtirish hamda aholining mikromoliyaviy xizmatlardan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirishga qaratilgan o'zgartirishlar va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini ko'rib chiqdilar. Ushbu qonun loyihasiga ko'ra, jismoniy shaxs bo'lgan qarz oluvchiga ajratiladigan mikroqarz miqdorini 50 million so'mdan 100 million so'mgacha oshirish taklif etilmoqda. Qonun loyihasiga kiritilayotgan ayrim normalar bo'yicha fraksiya a'zolari qonun tashabbuskorlariga o'z savollari bilan yuzlanishdi. Nobank kredit tashkilotlari va mikromoliyalashtirish faoliyati to'g'risida qonun kiritilayotgan o'zgarish to'g'risida 5-chi moddasida. Buni asos qayerda? Nima uchun bu kiritilyapti? Hozircha mikroqarzlarning eng ko'p miqdori 50 milliondan 100 millionga oshirilyapti. Bu ham prezident qarorida 364-chi qarorda 13 noyabrda joriy yilning 13 noyabrida chiqqan o'sha qarorda mana shu mikroqarz miqdorini 50 milliondan 100 milliongacha oshirish. Bugungi qonun loyihasiga asosan keltirilmagan bu qaror. 10 yilga yozmabsizlar deydi. 10 yildan emas, tushuntirish xatida ham yo'q. Faqat tushuntirish xatida 192 keltirilyapti. Men sizni tushundim. Biz qonun loyihasini ishlab chiqqanimizda 13 oktyabrda kiritganmiz tegishli idoralarga. Qaror keyin noyabr oyida chiqqan. Biz kiritgan paytda unda Vazirlar Mahkamasining qarori bor edi. O'sha Vazirlar Mahkamasi qaroriga muvofiq. Tushundim. Yana kimda savol bor? Fuqarolik kodeksini 744-chi moddasiga o'zgartirilyapti va kredit shartnomasi degan joyga. O'zi amalda agar biz kreditlarni sudga beradigan bo'lsak, foizlar ham hammasi to'xtatiladi. Kredit shartnomasi bekor bo'lgandan keyin u hech qanaqa pensiya boshqa boshqa hisoblanmaydi. Buni hozir kreditdan maqsad nima? Buni baribir qanaqadir foydasi yo'qmi hozir kreditish? Ikkita sabab bor. Birinchi sabab bu 292-chi sonli qarorda aks etilgan 13-chi bandida bu birinchi 24-chi yil 1 yanvardan mashhur tartib o'rnatilsin degan kiritgan. Ikkinchi amaliyotda nima bo'lyapti? Bank sudga bergandan keyin sud qaror qabul qiladi. Ikki xil men amaliyotni o'zim kuzatganman, ikki xil qaror qabul qiladi. Adolatli sudyalar qaror qabul qilib, shuncha pul undirilsin, bundan shuncha asosiy qarz, shuncha foiz va shuncha penya deb undiradi va kredit shartnomasi bekor qilinsin qaror chiqaradi. Ikkinchi toifa sudyalar shuncha pul undirilsin deydi, lekin kredit shartnomasini bekor qilsin deb ana jumla bo'lmaydi. I banklar shundan foydalanadi, banklar manfaatdor shundan. Qarz oluvchiga aytyapti, sen mana sudni mana summasiga ana qo'shimcha ravishda yana bizni shartnomamiz bekor bo'lmadi va shartnomamizda kelishilgan shartlar qo'shimcha shotchi ishlayapti, yana to'laysan deb pretenziya beryapti va undiryapti. Mana shu holatlar chek qo'yish, amaliyotda chek qo'yish ham bura mana shu norma xizmat qiladi endi. Shuningdek, fraksiya yig'ilishida deputatlar tomonidan kambag'allikni qisqartirishda tadbirkorlik subyektlari bilan o'zaro manfaatli hamkorlik o'rnatishga qaratilgan chora-tadbirlar belgilanganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Soliq kodeksiga qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ham birinchi o'qishdayoq ko'rib chiqildi. Unga ko'ra, hamkorlik shartnomalari asosida 20 ming tadbirkor 500 ming malaka kali mutaxassis dasturiga kiritilgan tadbirkorlik subyektlariga ular yaratgan yangi ish o'rinlariga qarab soliq, imtiyoz va preferensiyalari taqdim etilmoqda. Dasturga asosan 51 tadan 100 tagacha demak, ishchi o'rin yaratsa 3 oyga, 100 tadan 1 tadan 200 tagacha yaratsa 6 oygacha, 200 tadan ortiq yangi ish o'rin yaratsa 12 oygacha demak bo'lib turish imkoniyati yaratilyapti. Ikkinchidan 2025-yil 1 yanvarga qadar 51 tadan 100 tagacha yangi ishchi o'rin yaratsa 50%ga, 1 tadan 200 tagacha yangi ishchi o'rin yaratsa belgilangan stavkaning 75%, 200 tadan ortiq ishchi o'rin yaratsa, demak, mol-mulk va yer soliqlari bo'yicha to'liq, demak, ozod qilish nazarda tutilyapti. Yig'ilish davomida yana bir qator masalalar va qonun loyihalari ko'rib chiqildi. Qizg'in bahs, munozaralar va uzoq davom etgan savol-javoblardan so'ng ushbu qonun loyihalari ma'qullandi.